Sizlarga yaqinlarim assalomu alaykum. Bloger bo'lib, oddiy bir muslima, bir ojiza ayol bo'lib turib sizlarga bir gap aytayim. Men boylikka, pulga, uy, joy, mashinaga tupurganim bu. Tupurib qo'yibman. Uyim ham, joyim ham, qasrim ham, pullarim ham qoladi, ketadi ortimdan. Farzandim yo'q. Menga nima kerak? Bir xona bo'lsa ham, tomchi xonam bo'lsa, Glavniy halovatim bor, tinchligim bor, Allohga shukr. Yeyishga bir-birda nonim bor, Allohga shukr. Mana bu qasr uylarimiz ham emas. Tillo pullarimiz ham emas. Hech narsasiz kelamiz mana shu yerga. Hech narsasiz. 2 metr yo 3 metr kafan, bir qarich 2 metrgina yer. Haqiqiy uyimiz shu yerda bizani. O'zi tuproqdan olingan, tuproqdan yasalganmiz, tuproqqa qaytamiz. Yerdan mana biz baribir keladigan joyimiz shuda. U dunyoga borganimizdan keyin, bizani tullolarimiz, pullarimiz, qasr uylarimiz mezon tarozida o'lchanmaydi. Qilgan savoblarimiz, ehsonlarimiz, xayrli ishlarimiz o'lchana olisdak yaqinlarim. Hammamiz bir kun ashirga kelamiz. Haqiqiy uyimiz. Chin dunyomiz mana shu bizani. Tinchgina tuproqqa yotamiz. Ustimizdan 3 metr tuproq tashlanadi, mirqab Allohim huzuriga ketamiz. Shuning uchun boyman, pulim ko'p, mashinam ko'p degan boyvachchalar diqqati. Havolanmanglar. Boylar ham, qanjiqlar ham, jalablar ham, haromlar ham, gadoylar ham, alkashlar ham, narkomanlar ham, qamoqdagilar ham, hamma keladigan joy mana shu yer. Chin uyimiz shu yer.